Düşmen safını sındırar Halid İbni Velid Mücahidge ders bolar Halid İbni Velid Bu Halid İbni Velid radıyallahu anhu bolar Düşmen safını sındırar Halid İbni Velid Mücahidge ders bolar Halid İbni Velid Düşmen safını sındırar Halid İbni Velid Mücahidge ders bolar Halid ibn Velid Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Vessalatu vesselamu ala Rasulihin Nebiyyil Kerim Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in Amma ba'd Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh Halid ibn Velid Radıyallahu anhu kıssası Birden Müslümanlar evvelgi safı Kafirlerini ahirgi safıge közü çüştü de U tarafdan musulmonlar otliqlari Allohu akbar takbirlar bilan o'tdek yog'ilib tushib kelayotgan edi. Musulmonlarni yanada azimati oshdi. O'zini charchoqlarini ham unutib yana oldinga hujum qilishni boshladi. Orqa tarafdan otliqlar dumligidan tushib kelardi. Otlar tuyoqlaridan chiqqan chang ostida fors qo'shini qolib ketdi. Bu bilan Xolid ibn Valid nimani xohlayotgan edi? Xolid ibn Valid birorta fors lashkari qochib qutulolmasdan qolishligi kerak edi. Shuning uchun qo'shinni orqa tarafidan otliqlarni hujum qilib kelishligini ishora qilgan edi. Andarzag'ir shunday deb o'ylab turgan edi, men bo'ldi tojib kiydim. Musulmonlar yer tishladi. Va men jangni o'zim boshqaryapman. Bo'ldi endi bu jang meni foydamga hal bo'ldi deb turgan edi. Shu payt fors lashkarining xursandchiligi qo'rquvga aylandi. Ma'raka shunday tus oldiki, go'yoki 11 shakliga o'xshab, xuddi ikki tarafdan qisgandek musulmonlar kofirlarni qisib keladi. Andarzag'ir hamma bor imkoniyatini ishlatishlikka va qattiq hujum qilishlikka va qattiq himoya qilib o'sha musulmonlarning hujumini qaytarishlikka zo'r berib qichqirib hayqirib turardi. Lekin bu hujumni ko'rgan fors qo'shini qochishni boshladi. Andarzag'ir buyruq berdi, qochganlarni o'ldiringlar. Shuning uchun fors qo'shinining ichida musulmonlar qolib qochayotganlarni Ba'zilari bir-birini o'ldirishni boshladi. Shundek qattiq holat Andarzag'irning boshiga tushdi. Kofirlar qo'shini o'rtada kattakon bir bo'lakka aylanib to'planib qoldi. Xohlagandek qurollarni ishlata olmaydi va tartibga solingan lashkar qo'mondoni ham yo'q. Fors qo'shini bir-birini tepalagan holatda qochib qolishlikka harakat qilar, lekin qani qochishlikda imkoni bo'lsa. Hamma tarafdan musulmonlar qurshab olgan. Musulmonlar o'ng tarafi, chap tarafi, orqa taraf, hamma tarafni Xolid ibn Valid tartibga solgan va qochishlikni imkoniyati yo'q. Lekin kofir qanday qochsa bo'lar ekan bu Jahimul Valajada deb nom olgan bu jahannamdan qanday qochib qutilsa bo'ladi. Musulmonlar qasamiyot qilishdida bu ma'rakadan fors qo'shinidan birorta lashkar qochib qutilmasligiga. Xoh arab bo'lsin, xoh fors bo'lsin, farqi yo'q. Forsni qo'shinining ichidanmi birortasi qochib qutilmasa, hammasini qatl-om qilib yuborishligi uchun qasamiyot qilishdi. Lekin fors qo'shini juda Katta qo'shin bo'lgan. Qatl ham juda ko'plab bo'ldi. Shuning uchun ba'zi bir odamlar fors qo'shinidan ba'zi bir lashkarlar qochishlikka ham muvaffaq bo'ldi. Qochganlarning ichida Andarzag'ir ham bor edi. Lekin qochishlikka faqatgina sahrodan boshqa yo'l yo'q edi. Sahro taraf qochdi. Musulmonlar orqasidan quvdi, lekin topolmadi. 5-6 kun Dan keyin xabar keldi-da, sahroda Andarzag'ir va o'zini atrofidagi ba'zi bir ansorlarini
o'ligi jasadi topilganligi. Bular ochlikdan emas, balki chanqoqdan qahshab o'lganligi. Jang maydonidan o'limdan qochib, qahshab chanqoq holatda o'lishligini Alloh subhanahu va taolo kitobat qilgan edi. Shu holatda ma'rakatul valaja nihoyasiga yetdi. Lekin men ajablanamanki, mana bundek mislsiz zafar, tengi yo'q reja Xolid ibn al-Valid tarafidan bu qanday tarix kitoblaridan o'chirib yuborilgan? Qanday, nima uchun mana bunday janglar, mana bunday tarix o'z farzandlarimizga o'qitilmaydi? Nima uchun yosh mujohidlar bu janglardan ilhomlanishmaydi? Xolid ibn al-Valid jangdan so'ng o'z qo'shiniga xutba qildi va ularni Alloh subhanahu va taolo yo'lida jihadga yana rag'batlantirib, shajoatlantirishlik uchun pand va nasihatlarni qildi. Alloh subhanahu va taolo bu jangda Alloh yo'lidagi jihadni farz qilmaganidan biz mana bunday sharafga, mana bunday holatga yetib kelmas edik degan da'vat bilan Xolid ibn al-Valid yanada musulmonlarni rag'batlantirdi. Birinchi bo'lib haqiqiy Fors saltanatini yiqitishlikni avvalgi jangi bo'ldi. Bu xabar Abu Bakr radhiyallohu anhu ga yetkazilganda juda ham xursand bo'ldi. Bu mag'lubiyat va qatl-o'om Fors hukmdori bo'lgan Kisroga yetib bordi. Fors hukmdori dovdirab qoldi. Bo'lishligi mumkin emas bu holat. Lekin bu narsa bo'ldi. Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu mana bu narsani uddalay bildi. Musulmonlarni ajnabiylarga nisbatan olib borgan jangini davlat miqyosida, imperator miqyosidagi mag'lubiyatini Xolid ibn al-Valid Valaja jangida ko'rsatdi. Allohu akbar. Endi qanday qilib bo'lsa ham Xolidni to'xtatishlik kerak. Bo'lmasam Kisro mulki tor-mor qilinib, Kisro ham adoy tamom bo'ladi. Endi Xolid ibn al-Valid Hiraga juda ham yaqin qolgan. Hira bu Xolid ibn al-Validni oxirgi hadafi bo'lgan. Lekin Xolid ibn al-Valid bilardiki, yo'lida yana katta qo'shin borligi. Albatta Hiradan yetishlikdan oldin albatta bu bilan to'qnashuv bo'lishligi shart. Endi hozirgi qissamiz 4-chi to'qnashuv bu Xolid ibn al-Valid bilan Fors qo'shinining o'rtasidagi Nahruddam qonli daryo deb nomlangan jang arafasida turibmiz. Valaja jangidan qochib qutilgan orqa tarafidan Xolid ibn al-Valid hujum qilganda faqatgina qochganlarga yagona yo'l bor edi. Bu sahro. Lekin Valaja jangida qatl-o'm bo'lgan Xolid ibn al-Validning maqsadi birorta jangchini qo'ymasdan o'ldirish edi. Lekin Fors saltanatini kattaligi va uni qo'shini ham kattaligini inobatga olgan holatimizda aytamizki, bu jangda ham qochib qutilganlar bo'lgan. Sahroda yashashlikni bilganligi uchun, sahroda qanday istiqomat qilishlikni bilganligi uchun Andar Zag'ar va unga ergashgan ba'zi bir forslar tinkasi qurib, suvsashlik natijasida o'lgan bo'lsa, qolgan arab qabilalari qochishlikka muvaffaq bo'lishgan. Bu qochgan arablar aksari Banu Bakr Musanna ibn Halis ash-Shaybani qabilasidan bo'lgan. Iroqda yashagan ko'plar va bular islom dinini qabul qilmasdan masihiy diniga mansub kishilar bo'lgan. Bular Nahrul Xasif Furat dengizidan ajrab chiqqan bir kichkina daryocha bu Xasif dengizini kechib Ulayis degan yerga borib to'plangan. Ulayis bu Valaja mintaqasidan 10 chaqirim masofa uzoqlikda joylashgan yer bo'lgan. Ulayis Banu Bakr
qabilasidan qochgan, natijada Ulayisga to'plangan masihiy arablar o'zlariga ba'zi bir qarorlar olib, boshqa arablarni ham bu yerga to'planishligini va Xolid ibn al-Validni yo'liga to'g'anoq bo'lib, bu Xolidni yo'q qilishlik maqsadida bo'lgan bu kishilar ham. Lekin Xolid ibn al-Valid bilardiki, Hiroga yetishlikdan oldin albatta qonli to'qnashuv bu 4-chi to'qnashuv bo'lishligini bilar. Ulayis bu aytib o'tdik, Valajadan 10 chaqirim uzoqlikda joylashgan mintaqa edi. Ulayisga borishlik uchun Nahrul Xasif degan bir kichkinagina daryocha bor edi, o'shani kechib o'tishlik kerak. Ammo boshqa tarafdan boradigan bo'lsa, ikkita Anhor, Furat va Dijlani kechib Xiroga yetishlik kerak edi. Bu esa Xolid ibn al-Validga juda qiyin va bo'lib ham 18 ming lashkar bularni ikkita dengizdan oshirib borishlik juda og'ir va juda qiyin bo'lar edi. Shuning uchun yagona yo'l Xasif daryochasidan o'tib, Ulayis orqali Xiroga kirishlik kerak. Lekin Valaja jangidan qochib qutulgan arablar va boshqa yana chaqirilgan masihiy arablar undan tashqari Bahmanni kelayotgan qo'shini o'sha yerda to'planar edi. Xolid ibn al-Validga bu 4-chi to'qnashuv ozgina qiyinroq bo'lib o'tishligi ayon bo'la boshladi. Sababi eng katta qo'shin bo'lgan Bahmanni qo'shini Ulayisga kelib qo'shilyapti. Undan tashqari Valajadan qochgan va boshqa chaqirtirilgan arablar bor. Fors qo'shini harakatida og'ir bo'lsa ham, lekin arablar yengil harakatda aytib o'tdik. Shuning uchun Xolid ibn al-Validga ikkita mushkula to'g'anoq bo'lyapti. Birinchisi katta qo'shin bo'lgan Bahmanni qo'shini va ikkinchisi yengil harakat bilan urushadigan o'zlariga o'xshagan arablar. Shunday qilib Xolid ibn al-Valid bu jangga yaxshiroq tayyorgarlik ko'rishligi kerak edi. Valaja mintaqasida 10 kundan keyin Xolid ibn al-Validga shunday bir xabar keldiki, Ulayisda to'plangan arab masihiylariga yana katta yordam qo'shinlari arablar tarafidan yetib kelganligi xabar keldi. Xolid ibn al-Validga yana ham xatar kuchaydi. Xolid ibn al-Valid shunga qarab musulmonlar toifalari janub tarafiga qoldirgan ba'zi bir toifalari bor edi, yordam shaklida ularga idora qilishlik uchun qoldirgan ba'zi bir toifalarni ham Xolid ibn al-Valid chaqirdi. Chunki eng muhim bo'lgan janglardan biri edi. Fors saltanatida bo'lsa juda katta tashvish. Fors imperiyasini tor-mor qilib kelishligi bitta xatar bo'lsa, oxirgi to'qnashuvda Xolid ibn al-Valid qo'shinni qatli om qilganligi Fors imperiyasini titratib tashladi. E'tiborga olmagan, nazar pisan qilmagan sahroiy arablar Fors imperiyasini 1300 yil tarixida bunday ketma-ket 3 marotaba mag'lubiyatga uchramagan. Bo'lib ham 3-uncisida qatli om bo'lganligi Fors imperiyasi tarixida bo'lmagan. Shuning uchun imperator larzaga keldi. Sahroyi cho'l insonlari bunday narsalar qilishligi mumkin emas dedida Xolid ibn al-Valid nomi Fors imperiyasining nazdida katta mushkilaga aylanib ulgurdi. Qachonki Xolidning nomi zikr qilar ekan imperiya larziga keladigan bo'ldi. 1300 yil tarixida Fors imperiyasining lashkari mag'lubiyatga uchragan, lekin orqasidan yana o'zini tiklab, o'zini asl holatiga kelgan. Shunday qilib, o'sha Ulayis mintaqasiga to'plangan masihiy arablar imperatorga maktub yo'lladi. Bizga madad kuchlarini jo'nating, biz bu Fors lashkarini tormor qilayotgan Xolid ibn al-Validni oxirgi javobimiz beraylik. Yana qaytarib buni sahrosiga jo'natib yuboraylik degan ma'noda imperatorga maktub yo'llashadi. Imperator bunga darhol javob beradida Valaja mintaqasiga qo'shimcha kuchlar misolida kelayotgan Bahmanga maktub yo'llaydi. Bahman Valajaga kelayotgan edi, to'satdan Valajadan xabar keldida Andarzag'ir yer bilan yakson bo'ldi.
va qo'shin tormor qilinib qatlom qilindi. Buni eshitgan Bahman Furat shimolida to'xtab qoldi. To'xtab aytdiki, men imperatordan biror bir buyruq kelmaguncha shu yerda turaman dedi. Imperatordan buyruq keldi. Endi Valajani to'xtadi. Valaja tamom bo'ldi. Endi sen Ulayisga yo'l ol. Ulayis mintaqasida to'plangan arab va fors o'zining qo'shiningga sen katta qo'mondonsan. Xolidni bir narsa qilib yo'qotishlik kerak. Bahman bu holatni juda uzoq tafakkur qildi. Qanday qilib kichkina bo'lgan qo'shin tur barobar ko'p bo'lgan qo'shindan g'alaba qozonibgina qolmasdan qatlom qilishligi mumkin emas. O'ziga kela olmadi Bahman. Shuning uchun Bahman tarixda zikr qilinadi. O'shandan keyin fikr qilgandan keyin Bahman imperator oldiga yo'l oladi. Imperator oldiga yo'l olganligi Xoliddan qo'rqqanmi yoki masalan imperatorning oldida turishligimi buni tarix zikr qilmaydi. Biz bilganimiz shu yergacha ediki, faqatgina Bahman fikrlagandan keyin imperator oldiga jo'nab ketgan, o'zidan keyin qo'shinga Jaban ibn Jadway degan odamni qo'mondon qilgan. Dushman safin sindirar Xolid ibn Valid, mujohidga dars bo'lar Xolid ibn Valid. Ertalabki eshittirishlarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ibn Valid urush sirlarin bilar, shiddat bilan jang qilar, dushman undan qaltirar. Xolid ibn Valid Düşman safın sındırar Halid ibn Valid Mücahit ya ders bolar Halid ibn Valid Düşman safın sındırar Halid ibn Valid Mücahit ya ders bolar Halid ibn Valid Mağlubiyetni unutken itaat mahkem tutken daim cenglerde yutken Halid ibn Valid Mag'lubiyatni unutgan, itoat mahkam tutgan, doim janglarda yutgan Xolid ibn Valid. Dushman safin sindirar Xolid ibn Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn Valid. Dushman safin sindirar Xolid ibn Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn Valid.